Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi biznesi bilan shug'ullanaman va shuni izdan daromad qilaman. Bugun 2021-yil, adashmasam 7-iyul kuni video qilyapman. Haftani boshi, dushanba kuni bugun. 7-iyul bo'lsa, qarang. Fevral, mart, aprel, may, iyun. 5 oy. 1 yil 5 oy bo'ldi. Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi biznes bilan shug'ullanganimga va ish boshlaganimga shu bugun 7 yanvarda boshlangan 2020-yil. 1 yil 5 oy bo'ldi. Xudo xolasi kelasi oyga nasib bo'lsa 1,5 yil to'liq bo'ladi. Men bugun video qilmoqchiman. 5 gektar videosini ko'rdilaringiz shekilli. Mana. 5 gektarga deb strapilar. Mana strapilar. Netta. Reykalar, unda turbalar, ishchilik 5 gektarga kerakli bo'lgan mahsulotlarni yig'ib olib kelganman Toshkentdan. Shu mashinaga yetkinicha ortilgan, qolgan hamma narsa kelyapti. Mana temirlar, konteyner material, lisalar bular, xabarlaringiz bor. 6000 dollar pul xarajat qilib o'sha 5 gektarga kerak bo'ladigan mana chornilar, blorlar kelgan. O'sha 5 gektarga kerak bo'lgan, kerak bo'lishi kerak bo'lgan lesa, apalafiga, badiya, arava, xuddi shunga o'xshash narsalarni vodiydan bir isuzib qilib to'ldirib olib kelganman. 5 gektar erta qurilish qilib boshlagan paytimda ishlataman, o'zimga ishlataman deb kelganman. Shu natijaga bugun yana davom etyapmiz. O'tgan safar aytdim, Toshkentda edim. Toshkentda massa plita, keyin taxta, reka, o'sha 5 gektarga kerak bo'ladigan mahsulotni olib kelganman dedim. Yana kamiga nomda pinoblok ishlab chiqarilyapti. Hozirda o'sha 5 gektar qurilishi uchun 5 gektar endi hamma inson zotida hammada arzonroq tushsin, arzonroq bo'lsin degan narsa bor. O'zimiz shunga harakat qilyapmiz. Xudoga shukr. 5 gektarda boyaki ishlatiladigan g'ishlarni o'zimiz chiqarishga harakat qilyapmiz. Osonroq bo'lsin, ham baxvat bo'lsin deb. Bu panja. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, yaxshilar. Ham jigarim, ham oshnam, ham adminim, ish boshqaruvchim, xullas suyangan tog'imdan bittasi. Telefonlarga javob berayotgan, kommentariyalarga javob berayotgan, Telegramga javob berayotgan yigit, shu yigit chiqib zo'r. Bekordan bekorga birga emas biz. O'sha 5 gektarga ketadigan mahsulotlarni ishlatyapmiz. Nima uchun birinchi gapni 5 gektardan boshladingiz desangiz, men oldimga qo'ygan maqsadlarni urib boryapmiz-da. Hozir chuvalchang haqida ma'lumot beraman. Вообще chuvalchang nima qiladi, qanday bo'ladi, kimga sotasiz, qanday daromad qilasiz, hamma sahna ma'lumot beraman. Sabr qilib ozgina harakat qilsak, xudo xolasa tushuntirib beraman. Bitta narsa aytmoqchiman. Umidda erishgan narsalar yolg'on degan bitta gap chiqib qoldi. Izini quvib yotish shartmiz. Umidda erishgan narsalar rost. Agar kim yangi bo'lsa, shu narsaga ishonish mumkin hozir. Umid Termiz kanalida kimdir yangi bo'lsa, yangi ko'rayotgan bo'lsa, rost ishonish qiyin. 1,800,000 desa, og'iz bir chekkasini chiqib ketadi. 1,800,000. Lekin haqiqatdan ham shuni izidan erishgan narsalarimiz, mashinalar olganmiz, Xudoga ming qadar shukr. Behisob shukr, to'y qildik, Allohga shukr. Dom oldik, domdir imon qildik. Pul jamg'arma qildik. Bitta kichkina sirni aytaman. Hozir imkoniyati yetadi. O'zbekistonda 400 millionni 500 millionni mashinasini olishga imkoniyat yetadi. Lekin meni oldimda maqsadim bor, 5 gektarim bor. Agar oxirgi videolarni ko'rayotgan bo'lsangiz, asosiy videolar 5 gektar haqida bo'lyapti. 5 gektar chunki shunga ishlayapmiz, harakat qilyapmiz. O'sha hammasi rost. Agar shuni 1 yil orqaga qaytib turib videolarni ko'rsalaringiz, men o'tirgan hozir trekker avgustda olingan, 7 avgustda olingan. 1 yil oldin mana shu payt Matizda video qilib yurganman. Video qilib qo'yib berganman. 1 yilda shuncha narsaga erishdik. Sotuvga chiqqanimizdan keyin 1 yilda. O'zi ish boshlaganimizga 1 yil 5 oy bo'ldi. Shu bugun 1 yil 5 oy bo'ldi.
Endi Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi nima bu? Qanday narsa? Qanday foyda bo'ladi? Hamma gapiryapti desek, Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi endi boshida oddiyroq qilib tushuntiray. Oddiy moldi go'ngi. Tosh endi Shevada moldi go'ngi pori Surxondaryoda taz nuri ishqilib shunaqa go'mpar deydi har xil o'sha ishqilib oddiy molda go'ngini moldan chiqadigan atxotni cho'lchang yeb turib qayta ishlaydi qayta ishlagan narsasi mahalliy tilda biyagoms deyiladi mahalliy tilda qora tuproq deyiladi unda ko'chada ko'cha nomida kitobda anonda biyagoms deyiladi biyagoms gomis emas biyagoms biyagomsni hozir optimdagi narxi normalni chiqadigan biyagoms Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangidan chiqqan biyagoms 2000 so'm hamma Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi deyapti-ku desangiz O'zbekistonda 4 xil sort bor Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi gibrid ya'ni Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi bilan mesni cho'lchang aralashib turib gibrid bo'lgan sterilis degan cho'lchang bor i mesni cho'lchang bor 4 ta cho'lchang hammani cho'lchangi men ko'rgan videolarda hammasini cho'lchangi Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi-ku shunaqa deydi-ku desa hamma cho'lchang sotish kerak-ku shuning uchun Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi deyilyapti qarang oddiy chuvalchang hozir menda Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi kvadrati 3 million so'm. Bitta ikkita banan karobka bo'ladi, 1 kvadrati, 1 kvadrati 10 kvadratga yoyiladi. 1 kvadrat olgan chuvalchangingiz o'rta hisobda aytaman, 1.5 tonna begomiz ishlab chiqaradi. Endi 1000 dollarga to'g'irlab aytaman. 1000 dollar bo'lsa, xarajat, masalan 1000 dollar xarajat qilib 9 millionga chuvalchang olib, qolganiga go'ng, shirakka blok, somon olsangiz, misol uchun, chuvalchangni tashlasangiz, 4 oydan keyin, u birinchi marta go'ngdan keyin dalifga qilib boriladi, 10 cm, 10 cm, 40 kun, 45 kunda birinchi dalifkani yeydi. 10 cm dalifka qilasiz 20 kunda, 10 cm dalifka qilasiz 18 kunda, yana 10 cm 16, oxiri bir haftada bir marta go'ng beradigan bo'ladi. Chuvalchang bir haftada bir marta ozqa yeydigan darajaga yetib boradi to'ri davomida. I siz chuvalchang 10 barobar ko'payadi. Eng kamida 1 kvadrat chuvalchang, ya'ni 1 kvadrat chuvalchang 10 kvadratga yoyilgan, 1 kvadrat 10 kvadratga yoyilgan joyda 10 kvadratda xullas 1.5 tonna kamida begomiz chiqadi. Bu degani 4 oyda chuvalchang o'zini o'zi oqlaydi. I chuvalchang bepul qoladi. Sizga 10 barobar ko'p chuvalchang bepul qoladi. 10 barobar ko'p. Siz 9 millionga chuvalchang oldingiz, 90 million so'mlik chuvalchang qoladi. Endi chuvalchang sotish kerak, sotsa qoladi. To'g'ri sotish kerak, chuvalchangni kim oladi? Misol uchun sizni ustingizdan kulib yurgan odamlar, birinchi chuvalchang qilaman deganingizda odamlar kuladi. O'sha kulib yurgan odamlar birinchi o'rinda. Qo'shnilaringiz, qarindoshlaringiz narsa aytaman-da, bitta kichkina hayotda, biznesda, umuman hayotda bitta kichkina narsasini aytaman. Hayotda amalingizni to'g'ri qiling. To'g'ri ish qilingda Allohdan to'g'ri so'ring, Alloh beruvchi beradi. Faqat to'g'ri harakat qiling. Amalingizni to'g'ri qilsangiz, ishingiz yaxshi bo'ladi. Siz chuvachang sotmagan taqdiringizda ham begomisdan pulingiz chiqadi. Endi to'xtab qolmaydi-ku, to'g'ri o'tdi. Siz ikkinchi etapga o'tasiz. İkinci etapta boqqaningizdan keyin ko'proq begomiz chiqadi. Keyin daromad qilasiz. Hozirda men shu kecha kunduz 2021 yil 7 iyun kunigacha eng kamida 1 milliard 800 million grub aytibman, 1 milliard 800 million so'm foyda qilganman. 10, 15, 20 larni qo'shmasdan aytibman. Misol uchun 1 milliard 800 34 million savdosi qo'shaman. Ha, Surxondaryo savdosini men qo'shmayman. Grubi asosiy viloyat. Is Surxondaryoning videosini ham chiqarmayman. 10 kvadrat oladimi, 5 kvadrat oladimi, 6 kvadrat, 3 kvadrat, nechi kvadrat olsa ham Surxondaryoning videosini chiqarmayman. Umuman chiqarmayman. Daje shu panji jigarimiz 5 kvadrat cho'lsangan videosini chiqarganmiz. Nasib bo'lsa bir o'tsak, o'zim niyatim bor. Mana panjining joyi
Na shunaqa joy, o'zi ham cho'lsang boqadi shu biznesda, o'zi ham qilib turib sizlarga ma'lumot beradi. Men aytmoqchi bo'lganim, keyin yana bitta narsa. Xo'p, bo'pti, cho'lsang boqdik, begom ishlab chiqardik. Sotishga yordam berasanmi? Deb savol beradi-da. Oldin ham aytganman, videolarda qayta-qayta aytganman, oldingi videolarda aytganman. Mendan chuvalchang olgan odamlardan biyagomishini olaman. Faqat hozir emas. Ketga ekspert chiqishga chiqqan paytda, hozir mana 5 gektar bekonomik yer qurilmayapti. Unda o'ylab qarasangiz, odam inson o'zini aql taroziga tashib ko'rsa, 5 gektar qurmasdan turib bitta chotki, men domda turaman hozir, men hovlida hozir video qildim, o'zimni tug'ilib o'sgan hovlimda domda turaman. Bitta yerda olardimda o'zimga chiroyli uy qurib, hovli qurib yashardim. 5 gektar qurmasdan boshimni og'ritmasdim, xarajat ham qilmasdim. Meni oldimda qo'ygan maqsadim chetga ekspertga chiqib, O'zbekistondan begomiz olib chiqib sotish. Xudo xolasa, nasib bo'lsa, Alloh umr bersa, rizq bersa, kuch-quvvat bersa chetga ekspertga chiqib yukni sotaman, begomizni sotaman. I shogirdlarimdan yig'ib olib sotaman. Shuning uchun hamma shogirdlardan yuk olinadi, taqsimlanadi, necha kvadrat qat bo'lishini taqsimlab chiqilib, o'shanga qarab kim necha kvadrat olganiga qarab begomizni olib turib, sotib olib turib, begomizni qayta ishlab, qoplab chetga ekspert qilaman. Men hozir oldimga qo'ygan maqsadim ikkita, hozir katta maqsad 5 gektarni qurib, chetga ekspertga chiqish. Xo'p, chuvalchangga qaytamiz. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi bir haftada bitta tuxum qo'yadi. Voyaga yetgan chuvalchang bir haftada bitta tuxum qo'yadi. Qo'ygan tuxum 2 hafta o'tib ochib chiqadi. Ochib chiqilgandan keyin 6-7 kunlik bo'lganda sizning ko'zingizga sal ko'rinadigan iynani uchida deb ko'rinadi chuvalchang. 6 kun 7 kundan keyin. Tasavvur qiling, bitta tuxum, kichkina tuxum, undan 7tadan 24 tagacha 30 ta lichinka chiqdi. Undan 7tadan 24 tasi tirik qoldi. Kichkina tuxumdan chiqqan narsa qanday sizning ko'zingizga ko'rinsin? Shuncha aytayapman. O'sha bir haftalik bo'lgandan keyin tuxumdan chiqqandan keyin sizning ko'zingizga ko'rinadi. Xo'p, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi necha kunda voyaga yetadi? Yana tuxum qo'yadi, tuxumdan chiqdi, lichinka bo'ldi. Lichinka bo'lgandan keyin qancha vaqtdan keyin o'sha tuxum qo'yadi desalaringiz, tuxumdan chiqqandan keyin 70 kun bilan 90 kun orasida voyaga yetadi. Endi bitta narsaga e'tibor beraylik. Bitta narsaga e'tibor beraylik. Nima uchun 7tadan 24 tagacha tirik qoladi? Nima uchun 7tadan 24 ta, nimaga 24 ta tirik qolmaydi? 20 ta tirik qolmaydi. I nima uchun 70 kunda voyaga yetmaydi? 90 kunda voyaga yetmaydi? Ana qo'shinlar qaranglar, ahvol. 70 kunda, 90 kunda nima uchun voyaga yetmaydi? 70 kun bilan 90 kun orasida voyaga yetadi. Siz bergan e'tibor, vaqtida qaralgan, go'ngda yaxshi yuvib berilgan holatda o'sha vaqtda tezroq chuvalchang voyaga yetadi va sizga natija beradi. Tushuntiraldimi? Siz e'tibor bersangiz, vaqtida suvini bersangiz, go'ngni yaxshi yuvib bergan taqdiringizda chuvalchang tez voyaga yetadi. Siz aytganday go'ngni olib, ha, eski 2 oylik, 3 oylik go'ngni olib turib, keyin bitta narsada odamlar savol beradi. Men hozir mana gapirayotgan gaplarimni eshitib turibsizlar. Telefon qilganlaringizda o'sha savolni bermaysizlar. Keyin boshqa chuvalchang boquvchilarning videosini ko'rib turib, bu bunday qilayotgan ekan, nima uchun degan savol bilan bitta narsani aytaman. Chuvalchang agar o'lsa, sizni ko'zingizga ko'rinmaydi. Bir kunda shu o'zi menda bo'lingan bo'ladi, menda kichkina-kichkina bo'lingan bo'ladi, chiziqlari bo'ladi. O'sha chiziqdan maydalanib, ko'ngarlashib ketadi. U misol uchun yuvmasdan bersak bo'ladimi degan savollar bo'yganda, eski go'ng bo'ldimi, yuvish kerak. Chuvalchang arzon narsa emas, tavakkaliga qo'ymaslik kerak. Keyin yana bitta narsa, biyagomiz sortga bo'linadimi? Biyagomiz sortga bo'linmaydi. Nima uchun? Bir ingichka narsa topib beringda, shu pullaringizni olmaymi menga? Yo'q, mana pullaringizni olmayman. Qarangda, bitta narsa aytaman. Mana pullaringizni, tasavvur qilinglar, endi pullaringizni ko'pchilik biladi-da, endi ancha-muncha odam. Qayinkada ham chiqib qoladi, mana pullaringizni. Chuvalchang shundan bir 2 barobar, 3 barobar qalin bo'ladi. Shundan
Bana barmağımdan ingiçke buradı. Uç karigen biyagomuz yiyip, karen çuvalçen, biyagomuz kandaya çıkardı. Çuvalçen yiydi, organizmiden ot kazadı, filtrelaydı, belirledikten oz kanı biradı. İ, biyagomuz çıkardı bana plurizm. Biyagomuz çıkardı. Kiskine çuvalçen, yiyen narsası, çıkarigen narsası kiskine böyledi. Kanak duru bu bir. Ben onge okşap, ne zaman buna, müşükge okşap, atkot çıkarsa. Çuvalçen yok. Çuvalçen'den çıkan yük bitti sort böyledi. Bir kıl bitti sort böyledi. Birinci sort, ikinci sort, üçüncü sort, dörtüncü sorttan çıkıp koptu. Bitti sort böyledi. Şimdi adışmayla biyagomuz oluyor. Yeni bir tanesi de biyagomuz ol yaptı da. Kimdir biyagomadan biyagomuz? Başka. Ama biyagomuz onun yaptı da. Umidjon, biyagomuz normal narsa masiken diyaptı. Çünkü o joydan olmayı. Kimden olgan, kanaka olgan bilmedim. Normalde ben narsamı çekeyim. Biyagomuz zor narsa. Yerden unup usa degen, kukere degen, sizge faydası tege degen usumlikti, hamesige zor fayda verir. O devine kuketten uyda iyi degen şibit, gaşın içtiğimiz bizden Surkandar'a degen, boşka şey vardı. Surkandar'a şey vardı, tekrar etme. Uşundan tartıp katta bir darah geçe, biyagomuz zor. Berilisi kanaka, o de kıskaydı mı? Pomidor bodring shunga o'xshash o'simliklarga 400 gram. Bitta narsa, bolgarskiy kim ekkan bo'lsa, yo bolgarskiy ekitgan bo'lsa, bolgarskiyning eng bitta qo'rqinchli tarafi bor, bolgarskiy o'sha shoxchani, ya'ni arig'ini, misol uchun qurib qolsa, yorilsa, yer yoriladi-ku suv bo'lgandan keyin yorilsa, ildiziga havo tegsa, bolgarskiy birinchi quriydi. Ko'p o'simlik shunaqa bo'lib quriydi. Lekin bolgariski o'sha temada juda nozik narsa. Yer yorilmaydi, yer to'yadi. Tabiiy narsa, u karbamiddan bor, uning ichida azotdan bor. U tabiiy o'g'it. O'sha pomidor bodringdan tortib, o'sha kuchinondan, ko'katdan tortib, to mana daraxtgacha bersa bo'ladi. Daraxtlarga qanaqa beriladi? Bitta daraxtga 5 kilo, 2-yil 3 kilo, 3-yil 1 kilo. 1 kilodan har yil bitta daraxtga 1 kilo beramiz. 100 kilo hosil qiladigan daraxt kamida 130 kilo hosil qiladi biyagomuz berganingizdan keyin. Biyagomuz 5 santimetr atrofida beriladi. Ekin ekadiganlar ko'pchilik biladi. O'simlik ko'p o'simliklar 90%, 95% o'simliklar popik tomirdan oziqlanadi. Popik tomir o'q tomiri degani bor. O'q tomiri suvga qarab ketadi. Popik tomir tepada kichkina-kichkina inolari bilan, tomirlari bilan oziq yeydigan o'sha 5 santimetrda bo'lish kerak biyagomuz. Xullas, mana qisqa-qisqa aytayapman narsalarni. Bela zerik qolmaslik kerak, 18 minutlik video bo'lyapti. Sizga chuvalchang haqida, biyagomuz haqida ma'lumot kerak bo'lsa, shuni pastga tushsalaringiz, pastda juda ko'p video bor, 250 ta, 300 ta yaqinlashgan video. 300 ta yaqin video bor. Nuldan chiqib kelganmizda, siz pul tikmoqchisiz. Qamoqchisizmisiz? Asosiy 2 ta video bor, 1 soatdan 2 ta video bor. Agar 639 88 88 nomerga 93 lik nomerga Telegramdan kirib turib, aka menga video tashlang desangiz, o'sha 2 ta video tashlab beriladi stilkasi. Ko'rib chiqasiz, sizga ma'lumot bo'ladi. Undan keyin telefon qilsang, qolganiga masalan. Biyagomizda sotsa bo'ladimi? O'zimizda, O'zbekistonda biyagomiz sotsa bo'ladimi? Bo'ladi, zo'r. Toza biyagomiz bo'lsa, toza, chotki biyagomiz bo'lsa klient ko'p. Bitta narsani aytaman, 100 gektarlik parnik, 100 gektarlik parnik eng kami 300 tonnadan 500 tonnagacha bir yilda biyagomiz ishlatadi. 300 tonnani 500 tonnagacha 800 tonna ishlatadigan parniklar bor. Qarang, 300 tonnadan 500 tonnagacha O'zbekiston hamma joyida parnik bor. Parnik qurilyapti. Qarang, siz biyagomni sota olmadingiz. Misol uchun, chetga men ekspertga chiqa olmadim. Xudo xolasa chiqaman, endi misol qilib aytayapman. Qazish deganda. Chiqa olmadim desangiz, chiqa olmadim men ekspertga deb o'ylasak, biyagomni sota olmadi, hech kim olmadi. Shuna ikkinchi ekinga, bug'doydan keyingi ekinga shuncha yerda olasizda, qaysi bo'lsa nima yaxshi bo'ladi? Shuna yer yog'mi? Bir narsa ekib olasiz, qovunmi, tarvuzmi?
Ha, mahkam, nima bo'lsa ekib olasiz. O'shinga oziqqa berasizmi? Siz oziqqa bergan taqdiringizda o'sha karmamda azot bergan taqdiringizda, masalan, 1 gektardan misol aytayapman, 10 tonna hosil olish kerak bo'lsa, biyagomiz bersangiz 13 tonna, 15 tonna hosil olasiz. 30%, 50% ga ko'taradi hosilingizni. Ana shu yerdan pul qolasiz. Bitta narsani tushuningda, ko'p aytaman videoda. Endi bu oddiy qaraladigan narsa emasda. Hayotda inson imkon qidirib yashash kerak. Bahona emas. Imkon qidiring, topasiz. Imkon qidirib harakat qiling. Ish temasi bo'yicha imkon qidirsa topsa bo'ladi. Yo'lini topsa bo'ladi. Imkon qidirib yashash kerak inson. Bahona qilib, unday edi, bunday edi. Unday edi, bunday edi, unday bo'ladi, bunday bo'ladi degan odamlar o'sha holatda qolib ketadi, qotib qoladi. Toshga o'xshab. To'g'ri o'sadi, qariydi, lekin qolib ketadi o'sha holatda. Men agar misol uchun harakat qilmaganimda o'sha taksida qolib ketardim, qotib qolgan bo'lardim. 50 yoshimda ham taksi qilib yurgan bo'lardim. Bu demoqchi bo'lganim, taksilik kasb emas demoqchi emasman. Kasb men shundan non yeganman. Shundan misol uchun tirikchilik qilganman. Shu darajaga kelishimga taksi shilikda ham qisman inomisi bor. Foydasi bor. Lekin chindan charchagan taksilik. 3000, 5000, 10000 odam bo'tasiz, yo'l yurasiz. Bergan puli 5000, 10000 bergan asabingizga bergan jarohati 100000, 200000. Xullas chuvalchang boqaman desangiz, men 70 million pul bilan kirganman. 70 million pul bilan. Kirgan paytimda endi ko'cha temasini qo'yaylik, ko'chalardagilarni aytib o'tmay, enolarni. Otam aytgan, "Go'ying bilan chervakka pul tikasanmi?" degan uydagilarim aytgan. Hozir hamma zo'r. Odamlar, chuvalchang sho'rva ichaylik, chuvalchang shashlik yeylik. O'sha gapirgan sizga chuvachang shashlik yeylik, chuvachang sho'rva ichaylik degani bir mazangiz qochsin, mana karantin bo'ldi o'tkazildi. Bir kim xabaringizni oldimi? Xabar oldingmi sizdan? Kim bir 200 ming so'm berib, bir foydasi tegdimi? U insonlar foydasi tegmaydi. Siz boyib ketsangiz, lekin o'sha odamlar sizdan kelib qarz so'raydi. Ukajon, yordam qilib turgan, vaziyatim sal og'irroq deb keladi o'sha. Karillab gapirgan chervva yeylik, chuvachang sho'rva ichaylik. Chuvaching shashlik yeydik deydigan odamlar shunaqa deydi. Shuning uchun o'zingizda aql darajangizni qo'yib, ishda harakat qilish kerak. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi zo'r biznes. Men 1,8 million chuvalchang sotib foyda qilganman. Agar chuvalchang sotmaganimda hozir 400 tonna begonmisim bu. Agar chuvalchang sotmaganimda hozir menda 1000 tonna, ikkisi ich bo'lmaganda 900 tonna begonmisim bo'lardi. 900 tonna biyagomis degani 1,8 million so'm pul bo'ladi. Chuvalchangim ham juda tengsiz bo'ladi. Men ekspertga chiqaman. O'sha bergan va'dalarimni ustidan chiqaman. Xudoga shukr, va'dalarim ustidan chiqyapman. Alloh kuch-quvvat berib, yo'limizni ochyapti. Bergan va'dalarim ustidan chiqyapman. 5 gektarda ham qoraman, chetga ekspertga ham chiqaman. Shogirdlardan biyagomis ham sotib olaman, xudo xolasa. O'zimda shogirdlarim. Bitta narsani esda tutinglar, men chuvalchang sotishga hech kimga yordam bermayman. Shuni aytay. Ko'pchilik aytayapti, chuvalchang sotishga yordam bering. Chuvalchang sotishga yordam bermayman. Biyagomisiz bo'lsa, aytaman. Keyin O'zbekiston bo'yicha xohlagan hududingizda qaysi viloyat bo'lsa, hamma viloyatda shogirdim bor. Xohlagan viloyatingizdan biyagomis topib bera olaman. Ishonchli javob biyagomis topib bera olaman. Chunki o'zimni shogirdim chiqargan biyagomisdan topib beraman. Oling, bir xalta 100 ming so'mga, misol uchun 50 kilo yo 40 kilo olib 80 ming so'mga olingda ishlatib ko'ring, biyagomisni foydasini ko'rasiz. Bu yerda eshitib turibsiz, lekin o'shaning foydasini ko'rasiz. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjonman. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ullanaman. Shug'ullanib kelyapman, xudo xolisa nasib bo'lsa yaqin 20-30 yilda shug'ullanmoqchiman. Davom etaman. Chetga ekspertga chiqib, xudo xolasa O'zbekiston bayrog'ini tepaga ko'tarib, o'zim uchun daromad qilib, yon atrofidagilarim uchun daromad kelajak qilib, farzandlarim, nabiralarim uchun kelajak qilish orzusidaman. Aqlim.
Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon, Kaliforniya qizil yog'mur cho'nchak. Sog' bo'lamiz.